bilan gaplashmaydigandim-ku. Man uni sevaman, ada axir. U qizni qanaqaligini men yaxshi bilaman. Qanaqa? Man seni umuman unaqa qiz deb o'ylamadim. Xiyonatkor. Hech kim bilmaydi disko. Odam emas ekan. Kvartirasi ishonchli emas ekan-ku. Nima qilasan da? Yaxshi ish qilmadingiz. Huzuringizni shifasini kirgan ayting. Qanaqa odamsiz, kvartira san nomingda degandingiz? Erkak. Nimaga u qiz bilan o'ralashding? Man senga u qiz bilan gaplashmaydigandim-ku. Man uni sevaman, ada axir. U qizni qanaqaligini men yaxshi bilaman. Qanaqa? Man seni umuman unaqa qiz deb o'ylamadim. Xiyonatkor. Hech kim bilmaydi disko. Odam emas ekan. Kvartirasi ishonchli emas ekan-ku. Nima qilasan da? Yaxshi ish qilmadingiz. Huzuringizni shifasini kirgan ayting. Qanaqa odamsiz, kvartira san nomingda degandingiz? Erkak. Nimaga u qiz bilan o'ralashding?